Уже sizlarga прямой обращение bilan video qilmasam bo'lmadi. O'sha gap, Landa Landa 500 million so'mlik reverend shouimiz уже boshlandi. Bu shouni o'tkazishdan maqsad siz aziz yosh ijodkorlarni, ishtiyoqi baland blogerlarni qo'llab-quvvatlash uchun boshlangan. Bundan oldingi McQueen shouda 100 million so'm qo'yganimizda 10 minglab ishtirokchilar ishtirok etdi. Eng iste'dodli 30 ta ishtirokchi esa hozirda blogerlik sohasida o'zini daromadiga hamda muxlislariga ega bo'lgan. Va albatta men ham sizlarni xuddi shunaqa mashhur bloger bo'lishinglarni, o'zinglarni auditoriyaligiga ega bo'lishinglarni xohlayman. Va o'shaning uchun ham bu shouni sizlar uchun taqdim qilganmiz, jigarlar. Reverend suvlarini xarid qilgan va kreativ video tayyorlaganlar orasidan 100 ta ishtirokchini tanlab olib, ular bilan birga hali O'zbekistonda, balki SNGda bo'lmagan Reverend shouni birgalikda amalga oshiramiz. Ishoninglar, sizlar bilmayapsizlar, sizlar bilan birga qanaqa shum hamda shou qilishimizni. Juda ham ko'p ishtirokchilar bizning viloyatimizda Reverend suvlari yo'q, do'konimizga kiryapmiz, topolmayapmiz deyishayotgan ekan. Sizlar uchun zo'r yechim topib qo'yganman. Ana endi sizlar Reverend suvlarini bemalol Uzum Market ilovasidan zakaz qilib, ya'ni xarid qilsanglar bo'ladi, uylarning eshigini tagigacha yetkazib berishadi. Hoziroq Uzum Market ilovasiga kiringlar, Reverend suvlarini доставка qildiringlar va kreativ videolarni olishni boshlanglar. Shartlari o'sha Reverend suvlari videoyingizni ko'rinsa bo'ldi. Hammanglarga omad, jigarlar. Hali ko'rasizlar, mana shu Reverend shouimizda video olmasdan ishtirok etmaganlar afsuslanib qoladi. Hammanglarga omad. Sizlarni yaxshi ko'raman, jigarlar. Reverend shouda ko'rishguncha.